bismillahi rohmanir rohiym alhamdulillahi robbil alamin vassalotu vassalamu ala rasulihi muhammadi va ala alihi va sahbihi ajmain assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh biz siz azizlar bilan imom sobuniyning sofau tafosir kitoblarini birgalikda o'rganayotgan edik bugungi mavzuyimiz masad surasi tabbat surasi ham deb aytamiz ha, mana shu surani inshaalloh bugun ko'rib chiqamiz u makki sura bo'lib Uh, beshta oyatdan iboratdir suratul masad makkiya va tusamma suratul lahab va suratu tabbat bu sura demak hozir aytganimizdek makki sura bo'lib uh, lahab surasi ham deb nomlanadi de. tabbat surasida deb ham nomlanadi de. ko'proq bizda xalq orasida tabbat surasi deb tanilgan rasulillohi salohu lhvaalam bu sura karima abu lahab haqida so'zlaydi u ollohning va rasulining dushmani bo'lib payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga qarshi adovati juda ham kuchli bo'lgandir b rasuli sollallohu alayhi vasallam vatab rasuli sollallohu alayhi vasallamu odam butun shu payg'ambar alayhissalomga risolat kelgandan keyin bor ishlarni tashlab mashg'ulotlarni tashlab payg'ambar sollallohu alayhi vasallam orqalaridan poylab yurgan shu da'vatlarga fasod yetkazishlik uchun va odamlarni u kishiga islomga iymon keltirib qo'ymasliklari uchun iymondan to'sishlik uchun doimo ergashib shu poylab yurgan bu sura karima uning o'sha oxiratdagi ishi haqida holi haqida qattiq vaid qiladi ya'ni unga yetib boradigan yoqilgan olov do'zax olovi va unda uh, kuyib pishishligi haqida uh, demak sura karima unga qattiq vaid xabarni beradi mana shu uh, unga yetayotgan azobga xotini ham sherik bo'lishligini doim yonida unga ham ana shu azob yetishini uh, demak bayon qiladi bihi bihi endi u xotiniga uh, surai karima uh, azobning bir qattiq turini xoslaydi u shunday uh, azobki uh, demak nimadan to'qilgan kanobdan to'qilgan ip bilan bo'yniga o'sha arqon qilib uh, arqon bilan bo'ynini bog'lab turib do'zaxda sudrab yurilishi u ayolni o'sha azob farishtalar tomonidan do'zaxda sudrab <laughs> yurilishligini bayon qiladi chunki bunaqangi azob boshqalarga nisbatan vaid o'laroq tahdid o'laroq aytilmagan aynan shu abu lahabning <laughs> xotini jamil haqida mana shunday demak azobni xoslaydi <laughs> bu o'sha unga nisbatan bo'lgan tankil deyiladi <laughs> ya'ni tahqirlash <laughs> xorlashni yanada qattiq bo'lishligi unga nisbatan bo'layotgan o'sha xarob qilishlikni yanada harob bo'lishlikni yanada kuchli bo'lishlik uchun demak mana shunday de azobni ya'ni ezib qo'ysin ezilib ketsin o'sha azobda boshqalarga nisbatan bo'layotgan azobdan ham ko'ra o'ziga nisbatan og'ir azob bo'lishligini eshitib bu dunyoda judayam bir yomon holatga tushsin degan maqsadda demak surayi karima bu ayol haqida ham demak azobning bir o'ziga xos turini bayon qiladi endi bu uh, surai karima uh, abu lahab va uning xotini haqida bo'lsada xos uh, ularga tegishli ahkomlar emas bu -ba. balki hamma kimiki ollohni dinida adashib o'zi adashgani yetmaganday boshqalarni ham to'tishlikka harakat qilib allohga dushmanlikni izhor qiladigan bo'lsa allohga dushmanlikni e'lon qiladigan bo'lsa mana shu kishilarning hammalariga ham tegishlikdir ya'ni ollohni nurini o'chiraman deb ollohni dinini yo'q qilaman deb ollohni diniga dushmanlik qiladigan bo'lsa mana shularning hammasi haqida nozil bo'lgan sura hisoblanadi shu ma'noda demak sura faqat abu lahab haqida emas demak kim abu lahabga o'xshagan ish qiladigan bo'lsa ya'ni butun mashg'ulotini faqat shu dinga qarshi kurashishlikka dinni nimadan mm, odamlarni qalbidan siq'ib chiqarishlikka harakat qiladigan bo'lsa mana shularning hammasiga tegishli bo'ladi abu lahab nima uchun dinga bu darajada qattiq uh, demak qarshilik qilgan edi ertadan kechgacha shu payg'ambar alayhissalom orqalaridan yurib shu odamlarni undan to'sishga harakat qilgan edi sababi nima desa o'sha şey payt u e, mol dunyoga ega bo'lgan jamiyatda bir e, zodagon oilani farzandi o'laroq obro' e'tiborga ega bo'lgan shuning e, uchun juda e, bir farovon hayot kechirayotgan kishi bo'lganligi sababli e, payg'ambar alayhissalom keltirgan da'vatni ya'ni allohni dinini o'zini mol dunyosiga va obro' e'tiboriga tahdid o'laroq ko'radi va ana shuning uchun demak nima qiladi dinga qarshilik qiladi hozir ham agar kuzatadigan bo'lsak alloh taoloni diniga qarshi kurashayotgan yoki shunga dushmanlik kayfiyatda yurgan odamlarni ko'rsangiz aynan mana shu yo mol dunyoyimga putur yetadi qo'limdan chiqaraman yoki jamiyatdagi obro'yimni yo'qotib qo'yaman agar allohni dini tadbiq bo'ladigan bo'lsa odamlar halol haromni ajratib o'shanga amal qiladigan bo'lsa man o'zimni o'sha topayotgan mol mulkimga buni tahdid ko'raman deb harakatda bo'ladi bundan boshqa sababi yo'q chunki masalan ollohning borligiga iymon keltirish dinni mohiyatini ko'radigan bo'lsak ollohni borligiga iymon keltirish birlikga iymon keltirish oxiratga iymon keltirish va shu yo'lda inson halol pokiza yashashni demak o'ziga vazifa qilib oladi dinda din ham targ'ibot ta'limoti ayni shu undan boshqa hech narsa yo'q masalan hokimni yiqit uni undoq qil buni bundoq qil jamiyatdan chetlat mol dunyosiga ega bo'l degan narsa yo'q aynan halol pokiza yashashni o'rgatish endi jamiyatda aynan o'sha halol pokiza yashamayotganligi tufaylik qandaydir mol dunyoga yoki obro' e'tiborga ega bo'layotgan bo'lsa shundan odam siqiladi o'sha dinni tarqalishidan o'sha dinni odamlarni qalbini egallashidan shu sababli siqiladi demak siqilganligi tufayli nima qiladi dinga qarshilik qilishni boshlaydi bu demak qur'oni karim faqat qissalari faqatgina odamlarga tasalli uchun yoki bir vaqtlarni chiroyli o'tkazishlik uchun hikoya qilinadigan qissalar emas mana bu surai karima ham shu besh oyatdangina iborat bo'lgan kichkina sura bo'lsada lekin o'z ichiga qissani olgan bir qissani ya'ni uh, jamiyatda o'sha dinga qarshi kurashgan allohni diniga qarshi kurashgan uh, abu lahab qissasini o'z ichiga olgan bizga uni hikoya qilishdan maqsad faqatgina abu lahib shunaqa bo'lgan ekan xotini bunaqa bo'lgan ekan hozir qissada haligi qur'oni karimni tafsirida ko'ramiz bu qissani degan tushunchani tasavvurni uh, bilimni olishni ko'zlamaganda qur'oni karimni hech qaysi uh, demak suralardagi qissalar faqatgina bizga tasalli uchun biz vaqtimizni chiroyli go'zal oqoib bir ma'lumotga ega bo'lishimiz uchun emas balki aynan mana shu qissalardan ibrat olishligimiz allohni dinini nima ekanligini bilib unga qarshi chiqmasligimiz qarshi chiqiladigan bo'lsa qanday oqibatlarga olib borishi mumkinligi bu nafaqat oxirat azobi balki bu dunyodagi azoblar hal qissada ko'ramiz bu dunyodagi azoblarga ham giriftor bo'lishligi borligi mana shularni eslatish maqsad shu sura karimani bayonidan endi o'sha abu lahabga o'xshagan insonlar ma'nan ko'r bo'lganligi tufayli ya'ni haqiqatni ko'ra olmaganligi tufayli yoki to'g'ri ko'rmaganligi tufayli ko'radi haqiqatni ko'radi lekin o'shani qabul qila olmaganligi tufayli allohni diniga qarshi kurashgan o'sha nurini ollohni yoqib qo'ygan nurini og'zi bilan puflab o'chiraman deb o'ylaydi va o'shandan hali aytganimizdek nimani saqlab qolishim kerak bu ollohni dini bo'lsa ham boshqa bo'lsa ham mol dunyoyimni obro'yimni saqlab qolishim kerak deb qosir aqli bilan kalta o'ylab -ma. mana shu ishlarni qilib qo'yadi mana shularning oqibati yomonligidan demak ogohlantiradi surai karima surayi karimani lug'atlariga kirishadigan bo'lsak tabbat degani tabbat yada abi lahab deb boshlanadi abu lahabni qo'li qurisin ya'ni halok bo'lsin degan ma'noda va tabab al halaku val husron tabab degani tabbatning o'zagi masdari tabob ana shu tabobning ma'nosi halokat va husrondir halok bo'lish va ziyon ko'rmoqlikdir ya'ni ıı, abu lahab ziyon ko'rsin abu lahab halok bo'lsin degan ma'noda birinchisi birinchi qismi va tab ikkinchi qismida tabbat yada lahab va tab demak birinchi qismi bu doibat alloh taolo tomonidan uni doibat qilyapti uni quli qurisindan murod demak u halok bo'lsin ziyon ko'rsin

allohn diniga hech qanaqangi bir zarar bera olgani yo'q nuqson yetkaza olgani yo'q demak ana shu ma'nodagi so'z tabbat hop zata lahab zatai talhibin. zata lahab deganimiz bu uh, demak shulalanib turgan lovullab yonib turgan degani bu qaysi joyda keldi ya'ni u lovullab yonib turgan do'zaxga tushadi sa bilan kelyapti ya'ni yaqinda yaqinda u shunaqangi joyga tushadi demak ana shu joydagi zataa lovullab turgan yonib turgan degani yana jiduha fi jidu imasad keladi jid nima desa unquha ya'ni bo'yni xotinining bo'ynida masad bo'ladi lif bu o'sha to'qilgan eshilgan arqon fi kalamil arab masadal yamsuduhu masdan iza ajada agar masalan o'sha kanobga o'xshagan arqon qilish mumkin bo'lgan o'simliklar bo'ladigan bo'lsa o'sha o'simlikni yaxshilab eshilgan bo'lsa arqoni rosa kuchli bo'ladi hech narsa uzolmaydi ana shu narsani masad deyiladi judayam sifat bilan eshilgan demak o'simlikdan bo'ladimi yoki kanobdan bo'ladimi u ham o'simlikni bir turi asosan shu arqon yasaladi arqon o'riladi to'qiladi ana shu narsalardan to'qilgan hamma narsani demak masad deb nomlanadi sura karimaning nozil bo'lish sababiga kelsak an ibn abbosin roziyallohu anhu qol ibn abbos roziyallohu anhu rivoyat qilishlaricha alloh taoloning ala payg'ambar alayhissalomga astazubillah sen o'zingga yaqin ashira qabila qarindosh urug'laringni ogohlantirgin allohning azobidan ogohlantirgin deb oyat nozil bo'lganda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam ogohlantirish maqsadida safo tog'iga tog'chasiga ta demak tepaligiga ko'tarildilarda vda nido qildilar ya banifi ya baniey bani, bani fir ey bani adiy deb xitob qildilar bular qurayshning kichkina qabilalari edi batn deb qabiladan kichkinaroq o'sha to'plandi yig'ilgan toifani aytiladi demak ana shularga xitob qilib chaqirdilar quraysh atroflarida yig'ildi vaja amuh abu lahab shu paytda abu lahab yetib keldi u ham bu nidonni eshitganligi uchun yetib keldi keldio ma varoaka nima demoqchisiz ortingizda nima bor deb so'rashdi yig'ilganlar

Naam, ma qattu. to'plangan qavm aytdiki albatta ishonamiz chunki biz sizdan hech qachon yolg'on ko'rmaganmiz yolg'on gapirmagansiz bizga shu paytgacha deyishdi qola shunda payg'ambar alayhissalom aytdilarki oyati karimani talovat qilib aytdilarman qattiq azob oldidagi qattiq azobdan ya'ni sizlarni ogohlantiruvchiman shunaqa bo'lib keldim mana shuni bilib qo'ying chunki alloh taolo qo'rqitgin dediyu ogohlantirgin dediyu ana shu -se ogohlantirishni demak qur'oni karimni oyati bilan payg'ambar alayhissalom qavmga xitob qilib aytdilar men qattiq azob bo'lishligidan sizlarga nazir bo'lib keldim ogohlantiruvchi bo'lib yuborildim dedilar faqola abu lahab shunda abu lahab aytdiki payg'ambar alayhissalomga qarata ichi o'zi nimaga to'lib bo'lgan odam g'azabga to'lib bo'lgan odam chunki islom risolati kelish boshladi u odam o'sha mavqeini yo'qotmay degan nimada payg'ambar alayhissalomga nafrati bor <laughs> edi aytdiki tabban la ya muhammad ey muhammad keyingi kunlarda ya'ni hozirgacha yashading endi bundan keyingi yashaydigan kunlaringda senga tab bo'lsin ya'ni halokat bo'lsin sanga ziyon bo'lsin deb o'sha joyda demak payg'ambar alayhissalomga e'tiroz bildirdi mana shu oddiy gaping uchun bizni chaqirdingmi mana shu bizga keragi yo'q so'z uchun bizni bu yerga to'pladingmi deb demak payg'ambar alayhissalomga e'tiroz bildirdi shunda faanalloh ta taolo o'sha masad surasini nozil qildi astazbillahtabaillah bi vatab mana shu surai karima shu oyatlar bilan boshlandi sabab nuzul haqidagi ikkinchi rivoyatda keladi يقول أيها الناس قولوا لا إله إلا الله تفلحوا وإذا رجل خلفه يرميه قد أدمي ساقيه وعرقوبيه يعني مؤخر القدم يقول يا أيها الناس إنه كذاب فلا تصدقوه فقلت من هذا فقالوا هذا محمد يزعم أنه نبي وهذا عمه أبو لهب يزعم أنه كذاب دمك طارق المحاربي أتدكي men zilmajoz degan bozorda yurgan edim o'sha paytda e, yosh yigit edim navqiron edim bir odam ey odamlar la illaha illalloh deng najot topasiz dedi ortlarida turgan bir kishi ortlaridan bir kishi keldida tosh otdi unga tosh otuvdi u odamni o'sha e, to'pig'i yorilib qadami e, orqa tomoni orqa tomoni yorilib qon oqdi qon oqar darajada demak tosh otdi shunda haligi <hâle> tosh otgan aytdiki ey odamlar bu odam kazzob yolg'onchi dedi uni un tasdiqlab unga ishonib yurmang dedi shunda man hayron bo'ldimda bittasi bir kishi bunaqa narsaga -e chaqiryapti ikkinchi uni yolg'onchiga chiqaryapti deb so'radim odamlardan bu odam kim desam aytishdiki bunisi muhammad sallallohu alayhi vasallam u o'zini payg'ambar deb o'ylayapti bunisi esa uning amakisi abu lahab yaptı, Demek, u esa buni kazzob deb o'ylayapti deb javob qilishdi demak mana shu paytda bu sura karima nozil bo'lgan ekan shunaqangi payg'ambar alayhissalom ortlaridan yurib zarar berganligi tufayli uchun bu sura karima nozil bo'lgan ekan bunaqangi demak holatni vaziyatni payg'ambar alayhissalomdan ham keyin ko'p bora ko'rildi shu dinga qarshi bo'linib dinni demak targ'ib qilib tashviq qilib dinni yetkazishlikka harakat qiladigan insonlarga nisbatan mana shunday munosabatlar bo'ldi aynan mana shunday munosabatlar uchun demak qur'oni karim nozil bo'ldi bu sura karima nozil bo'ldi demak tavsiriga kirishadigan bo'lsak ay halakat yada zalika tabbaa ya'ni bu badbax abu lahabni qo'li halok ya'ni umidsiz bo'lsin ziyon ko'rsin va amallarni qilgan amallari hammasi bekor bo'lib ketsin va tabba mana endi o'sha aytilgan ish yuzaga chiqdi ya'ni u aniq bo'ldi qur'oni karim moziy ya'ni o'tgan zamon uh, lafzi bilan aytyapti va tabb deb ya'ni aniq bu odam ziyon ko'rdi deb chunki uni bashoratini berdi mana bashorati qanaqa bo'lganligini kelajak satrlarda ko'ramiz ya'ni birinchisi aytilganimiz tabbatyad abilahabi va tabbu duo ya'ni abi lahabgacha bo'lgani duo ya'ni duibad yani, abu lahabni qo'li qurisin lug'aviy ma'noda yanihalok bo'lsin va tabbi esa mana endi unga demak duoni ijobati sifatida xabar berib aytilyaptiki u odam halok bo'ldi husronda qoldi ziyonda qoldi al avvalu duo vasani ixbarun demak jumlaning birinchi qismi duo dubat ikkinchi qismi o'sha duoning yuzaga chiqqanlik xabar masalan biz bir kishiga Ta alloh taolo uni halok qilsin va halok ham bo'ldi deganimiz kabi so'z alloh halok qilsin bir odami ga nisbatan aytilyapti va u halok bo'ldi Qala al-mufassirun mufassirlar aytishadiki tabab degani ya'ni tabning o'ziga bo'lgan tabab degani halokatga olib boruvchi ziyon ziyon bo'lib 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 boradida o'zi kutmaydi bilmaydi Birdaniga keyin halok bo'ladi shu haligi nimada qurbaqa sindrom degan tushuncha bor ekan masalan qurbaqani ham bitta idishga solib tagidan olovi sekin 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 ozgina ozgina ko'tarilsa bilmas ekan bilmas ekanda keyin bitta ko'tarilganda qaynaganda qochishga kuchi qolmas ekan chunki oldingi ziyonlar unga yetarli bo'li ma'lganda o'shaning uchun halok bo'lar ekan ammo agar birdaniga o'sha ellik gradus yoki yetmish gradusga chiqarilsa oyog'i qizib turib qochar ekan sakrab chiqib ketishga ham kuchi bor va u darhol seziladi bu nima tabob shunaqa narsa ya'ni oldin ziyon bo'lib boraveradi sekin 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 ziyon bo'lib boraveradida keyin odam kuchi qolmaganini sezmaydi bilmaydi keyin halok bo'ladi o'sha ziyonlarni orqasidan demak abu lahab ham go'yo manga hech narsa qilmaydi bu payg'ambar xohlagancha taqib qilishim mumkin orqasidan yurib unga zarar berishim mumkin deb o'ylaydiyu lekin birdaniga keyin haligi qurbaqaga o'xshab o'ladigan holatda sezib qoladi noto'g'ri ish qilib qo'lganini ungacha bilmay yuraveradi endi abu lahabni qo'li qursin qo'li halok bo'lsin deyildi bu bo, yerda qo'ldan murod uning egasi masalan biz ham qo'l deganda insonni butun o'zini ham tushunishi mumkinku shu joyda mana shu odamni qo'li bo'lsa kerak deb qo'yamiza o'zi bo'ladida qo'li bo'lmaydik u joyda aynan o'zi bo'ladi arablarda ham xuddi shunaqangi nima bor ba'zi bir muayyan a'zolarni ko'p ishlatiladi insonni o'zidan tabir o'laroq qo'li yuzi deganga o'xshash demak bu joyda egasi arablarda o'sha ba'zi bir narsalarni tabir qilishlikda shunaqa uslub ishlatiladi vajamai ya'ni hammasidan barchasidan ana shu narsa ana shu ta'bir ishlatiladi va abu lahab abu lahab o'zi huva abdul 'uza ibn abdul muttalib haqiqiy ismi abdul 'uza ibn abdul muttalib o'sha abdul muttalib bu farzandlar payg'ambar alayhissalomni bobolari amu nabiy sollallohu alayhi vasallam payg'ambar alayhissalomning amakalari hisoblanadi al alava ayoli g'ilay bo'ladi ko'zi to'g'ri ko'rmaydi shu ayolni ismi ummu jamil bo'ladi u abu sufyon abu sufyonning singlisi ummu jamil bo'ladi ba'zi bir uh, kishilar ummu habis yoki ummu shar deb ham nomlashgan ummul uh, qabih deb ham nomlashgan ya'ni qilgan ishlari xunuk bo'lganligi uchun lekin o'sha paytda ummu umujamilda bu demak kunyalangan alayhi bu ikkovsi ham er ham xotin ham payg'ambar sallollohu alayhi vasallamga adovat qilishlikda bir xil bo'lgan judayam qattiq adovatda bo'lgan

ya'ni o'sha haramda edilar va abu bakr roziyallohu anhu payg'ambar alayhissalom bilan abu bakr roziyallohu anhu birga o'tirgan edilarhiar ya'ni qo'liga tosh ham ushlab olgan u oddiy so'z bilan janjallashgan emas toshbo'ron qilgani kelyapti payg'ambar alayhisalomni urgani kelyapti mina rasuli sallallohu alayhi valamu payg'ambar sallallohu alayhi vassallam oldilariga yaqinlashgan paytda alloh taolo uni ko'zini ko'rmaydigan qilib qo'ydi ya'ni ko'rmas ko'rmayapti payg'ambar alayhissalom ko'rmaydigan qilib qo'ydi bakr faqat abu bakr roziyallohu anhu ko'ryapti xolos payg'ambar alayhissalom ko'rmayapti shunda endi pag'ambar alayhissalomi ko'rmagani ekan g'azabdanabu bakr deydi ey abu bakr deydi manga yetib kelishsa sani do'sting mani haj qilibdi ustimdan kulibdi ya'ni bo'yniga nimadan olovdan arqon na qilinadi deb sur'ai karimani davomida keladida ana shunaqa qil mani ustimdan kulib hajb qilibdi allohga qasamki agar uni topgan bo'lganimda edi mana shu tosh bilan yuzini m nima qilib tashlardim ya'ni uh, yuziga tosh bilan urar edim dedi keyin arablarda o'sha uh, paytda birovlarga qattiq ozor uh, berish yoki qattiq maqtash uchun she'rdan foydalanilardi juda bular she'rga usta bo'lgan uh, kuchli shoirlar bo'lgan o'sha joy o'zida she'r o'qidi aytdiki muzammaman va amrahu asaa biz muzammamga isyon qildik bo'ysunmadik dedi payg'ambar alayhissalom muhammad alayhissalomku ya'ni maqtalgan u muzammam deyapti yomonlangan deyapti biz muzammamga isyondamiz dedi va uning ishiga esa va amrahu abayna yuz o'giramiz uning ishidan ya'ni keltirgan risolatidan biz yuz o'giramiz diniga esa nafratdamiz yomon ko'ramiz dedi mana shunaqa she'r o'qib chiqib ketdi summan sarafa chiqib ketdi va abu bakr ya rasululloh ama taroha raatka abu bakr roziyallohu anhu aytdilarki qaraganda sizni ko'rarmidi ko'rarmidiuilar ko'rmadiku hayron qoldim o'zi qaragan odam ko'rishi kerak ediku dedilar qol ma raatni u meni ko'rgani yo'q alloh taolo uni ko'zini mandan to'sib qo'ydi ko'rmaydigan qilib qo'ydilar u ko'rmaslik Kormas bitta mo'jiza bo'lsa payg'ambar alayhissalom uni bilishlari yana bitta mo'jiza xotirjam edilarda alloh taolo mani asrab oladi ko'rsatmay qo'yadi degan nimada holatda xotirjam edilarrasll sollallohu alayhi vaamaanba muhammad o'sha paytda risolat kelgan paytda quraysh payg'ambar sollallohu alayhi vassallamni haqoratlari edi o'sha so'z bilan umijamil um, aytgan so'z bilan uh, demak haqoratlar edi ya'ni muhammadning o'rniga muzammam deb chaqirib ey muzammam deyishardi shunda sollallohu alayhi vasallam aytadilarki sizlarga ajib emasmi alloh taolo qurashning ozorini zararini mandan qanday burib qo'yganligi sizlarga ajib emasmi ya'ni qo'llaridan hamma narsa kelardi xuddi hech narsa kelmaydigandek muzammam muzammam qilib erma qilib yurishardi xolos boshqa narsa kelmasdi bu alloh taoloni fazli payg'ambar alayhissalomga ularni ozorini <laughs> ularni zararini ulardan to'sib qo'ygan payg'ambardan to'sib qo'ygan o'shaning uchun haligi odam alamdan har <laughs> xil haqoratlarni <laughs> qilib yuraveradiyu shunaqangi holatda ojiz yurishardi shuni aytdilarda payg'ambar alayhisalom bu qiziq emasmi sizlarga albatta qiziqda demak bu risolat bu alloh taoloni qo'llovi bilan bo'layotgan ishlar yasubbuni jna muzammaman va ana muhammad mani so'kishadi muzammam deb haj qilishadi lekin men baribir muhammad bo'licha qoldim maqtalgan osmonda ham maqtalyapmanyerda ham maqtalyapman chunki qancha qancha odam g ergashyapti muhammad debhozirni tafsirlarida keladi nima uchun abu lahabni ismini aytmasdan kunyasini aytildi vaholanki kunya bilan chaqirish bu hurmatlash insonni uni sharaflash qur'oni karimda endi uni nimasi bilan demak kunyasi bilan chaqirilyapti yoki kunyasi bilan uni atalyapti demak bunda arablarni odatga ko'ra hurmatlash bormi sharaflash bormi degan savolni qo'yyaptilar fal javob min javob bir necha vaj bilan bo'ladi birinchisi a o'zi oldindan u ismi bilan mashhur bo'lmagan kunyasi bilan mashhur bo'lganligi uchun quroni karim uni kunyasi bilan zikr qildi ismi bilan zikr qilmadi o'sha qavmi orasida xalq orasida shu kunyasi bilan mashhur bo'lgan abu lahab desa tanishgan agar alloh taolo uni ismi bilan zikr qilganda hech tani kim tanimasdi kim haqida ketyapti abdul izzoni qo'li qurisin desa hech kim bilmasdi kim ekan abdul izo deb abu lahab deb tanigan hamma endi oldingi uh, nimada o'sha nima bilan tanilgan degani uh, abu lahab kunyasi bilan tanilgan degani lahab o'zi ov olov lovullash deydiku ikki yonog'i o'sha qip qizil bo'lib lovullab yurganligi uchun shunaqa kunyalangan ekan vaholanki keyingi ishlari uchun ham bu kunya juda ham mos bo'lgan olov egasi bo'lganda lovullagan olov egasi bo'lgan demak ikkinchi vaj shuki uni uh, ismi abdul abduluzzo bo'lgach alloh taolo uni kunyasiga kunyasi bilan chaqirishi lozim topdi kunyasi bilan e, ifodalashi e, tabir etishi lozim ko'rdi sababiminas shirk abdull uzo desa shirk qilingan bo'ladi ozo bu ularni o'sha paytdagi mushriklarni xudosi bo'lgan makka mushriklarni xudosi nomi bo'lgan ozzo abdull uzzo degani o'shani quli degani goyo abdulloh allohni quli degandek endi qur'oni karim shirk lavzini ishlatmaydiku o'zini suralarida o'shaning uchun alloh taolo e, uni kunyasi bilan zikr qilgan degan vaj ham bor

Uh, abni demak unga izofa qilib qo'shib bo'lmaganligi uchun alloh taolo u uh, ismi bilan zikr qilmagan uchinchi vashuki demak do'zax ahlidan bo'lgach uning boradigan joyi do'zax bo'ladi ya'ni lovullab turgan do'zax bo'ladi uh, shuning uchun uning holi kunyasiga juda judayam munosib bo'lganligi uchun uh, aynan o'sha uh, demak kunyasi bilan zikr qilishlik bo'lgan muvofiq bo'lgan shuning uchun kunyasi bilan zikr qilindi sura karimaning davomida alloh taolo aytyapti uning moli va kasb qilgan narsasi uni behojat qilolmadi qo'lini qurishi ziyon ko'rishi va halokatga borishligida ular behojat qila olmadi ya'ni uni himoya qilib uni to'sib ollohni azobidan qutqara olmadi ma'nosi shu ya'ni o'zi yig'gan mol <mall> dunyosi obro' e'tibori va kasb qilgan azizligi birortasi uni unga foyda bermadi foyda berolmadi allohni azobidan to'sa olmadi qola ibn abbos va ma kasab oyat karimadagi va ma kasab haqida ibn abbos roziyallohu anhu aytyaptilar ya'ni kasb qilgan deb i ma'no berdikku minal avladi mura, min Çünki, ham, kasb qilgan narsalardan murod farzandlari deyilyapti chunki farzand ham insonni kasbi hisoblanadi ya'ni yo'q narsani qozondida qo'lga kiritdi beruvchi olloh taolo lekin qo'lga kirituvchi kim bo'lyapti inson bo'lyapti kasb degani o'zi bir narsaga harakat qilib qo'lga kiritgan kishi tushunarlimi bu ham qo'lga kiritilgan farzand ham kasb hisoblanadi insonni kasbidan hisoblanadi o'shaning uchun masalan kasbingdan infoq qilgin desa farzandini yaxshi xayriya yo'llarida masalan vaqtini bo'pti mana o'n kun masjid uchun ishlab beradi yoki o'n kun odamlar uchun yordamni tarqatish yuboradi desa o'sha kasbidan yordam qilgan hisoblanaveradi kasbidan topgan mol dunyosini berishligi o'zi unga muhtoj bo'lib turgan bo'lsa berishligi shart emas o'shaning uchun aytilyapti ya'ni farzand ham insonning kasbidandir deb rasululloh sallallohu alayhi vasalam Uh, aynan bu oyatning uh, nozil bo'lishligiga sabab ya'ni bu surada keltirilishligiga sabab payg'ambar sallallohu alayhi vasallam qavmlarni iymonga chaqirgan paytlarida abu lahab kerilib aytdiki mol dunyoyi ham bor bola chaqa ham ko'p aytdiki agar inmning o'g'lini gapi to'g'ri bo'ladigan bo'lsa ya'ni jiyanimnig gapi to'g'ri bo'ladigan bo'lsa o'zida ozgina gumon ham bor to'g'rimikndegan qo'rquv bor ming haligi dushmanchilik qilib ta'qib qilgani bilan o'zida qo'rquv bor agar buni gapi jiyanimni gapi to'g'ri bo'ladigan bo'lsa man o'sha va'da qilayotgan azobidan mol dunyoyim bilan va e, farzandlarim bilan ularni o'shanga qurbon qilib bo'lsa ham qutulib qolaman ya'ni mol dunyoyimni beraman agar shu azob haq bo'ladigan bo'lsa mani azoblamagin mana mol dunyoyim yoki mana farzandlarim mana shularni man fido qildim fidya qildim ana shu bilan qutulib qolaman deganda bu oyat nozil bo'ldiki uni mol dunyosi ham va kasb qilgan farzandlari ham nima qilmadi foyda bera olmadi to'sa olmadi deb o'tgan zamon fe'li bilan keltiryapti u aniq bo'lganligi uchun aniq bo'ladigan narsalarni qur'oni karimni uslubi shu o'tgan zamon fe'li bilan keltiradi ya'ni foyda bermadi desa hali buni biz kelajagini ko'rmayapmizu abu lahab degan odamda nima bo'ladi hali oxirini ko'rmadiku vafot etguncha inson hali nima bo'lishini hech kim bilmaydiku degan savolga javob shuku u aniq bo'ladi va bo'lgan ham qarang qur'oni karim mo'jizaligini hali bo'lmagan narsani bo'ldi deb aytyapti uni foyda bermadi farzandlari ham foyda bermadi yiqqan mol dunyosi ham foyda bermadi deyapti demak u aniq narsa bo'lishligi abu lahabni uchta o'g'li bo'lgan otba motib otayba hammasi o'zlagi bir so'zlardan olingan otba motib otayba bo'lgan vaqod aslamal avvalan fath fath kuni oldingi zikr qilingan ikkitasi ya'ni otba bilan motib mu musulmon bo'lgan islomni qabul qilishgan shahida hunayn va toif ular hunayn g'azotiga borishgan toif g'azotida ishtirok etishgan musulmon bo'lib shu bilan haligi majburlikdan fath bo'lib qoldi makka deb o'tirishmagan balki zo'raka zo'rma zo'raka emas haqiqiy musulmon bo'lib bu g'azotlarda qatnashgan payg'ambar alayhissalom bilan birgalikda birgalikdaammo utayba bo'lsa u musulmon bo'lmagan islomni qabul qilmagan vaholanki ummu bint sollallohu alayhi vasallam indahu payg'ambar alayhissalomni qizlari ummu kulsum uni xotini edi huzurida edi ya'ni xotini bo'lib yashardi o'sha şey musulmon bo'lgani yo'q ya. ya'ni payg'ambar alayhissalom kuyovlari musulmon bo'lmadi bo'lmaganda ham juda yomon ishlar qildi mana hozir o'shani zikrini ko'ramiz. Ruqayya <tühan> inda akhihi Utba. Kulsumni singillar Ruqayya esa Utbani xotini edi payg'ambar sollallohu alayhi alayhissalomni ikkita kuyovlari abu lahab farzandlari edi abu lahab bilan quda ham edilar kamiga bu shunchalik payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga azor beryapti amakilikdan tashqari quda ham edi Falamma suratu qala Abu Lahab bu sura nozil bo'lgandan keyin juda abu lahabga qattiq ta'sir qilgan qattiq tekkan ikkita te o'g'liga va illam muhammadin ya'ni kuyov bo'lgan payg'ambar alayhissaomga kuyov bo'lgan ikkita o'g'liga aytdiki mani boshim bilan ikkovingizni boshingiz bir joyda turishligi harom bo'ladi agar sizlar muhammadning qizlarini taloq qilmasangiz deb shart qo'ydi ya'ni bir joyda turishimiz biz mumkin emas edi ikkovlar ham taloq qilishdi

ey muhammad dedi. İnni bin najmi iza va dana fatadalla. Osha oyat karimalardagi botgan tushgan yulduzga qasam dedi Alloh taolo uh, yoki yaqinlashib zohir bo'lgan dedi. Qoba qoba avadna deb turib o'shandan oldingi oyatlarda ya'ni dana fatadalla dana fatadalla deganimiz yaqinlashdi va zohir bo'ldi bu oyat uh, karimalarni tafsirlariga chuqur to'xtalmoqchi to emasmiz ana shularga men kofirman dedi Nazibullah. kelib turib payg'ambar yuzlarga aytdi. nabiy payg'ambar tufladi. alayhisalom yuzlariga aytdiupayg'ambar alayhisalom bollarga tufladitufladida qizlari taloq qilib chiqib ketdi o'sha joyda. bu endi har qanday otaga ta'sir qiladi masalan tasavvur qiling to'g'ri taloq qilib qizingiz bilan ajrashdik boshqa demasdan kelib turib "Sen chaqirayotgan narsalarni hammasini men tan olmayman tan olmaymanda mana senga" deb turib tuflab turib qiziga taloq berib chiqib ketsa qanaqa ta ta'sir qiladi odamga Alloh saqlasin payg'ambar alayhissalomga ham ta'sir qildi g'azabga keldilar g'azabga kelib ki duibat qildilar uni alayhi alayhi sallit kalban min kilabik yo olloh bunga itlaringdan bir itni musallat qilib qo'ygin ya'ni orqasidan yurib yo'q qiladigan qilib qo'ygin deb qildilar faftarasahul asad it bu joyda sher uh, bo'lib chiqdi bitta sher uni olib ketdi yeb ketdi yo'lda ketayotgan paytda uni hech kim ko'rmagan qabri ham yo'q boshqasi ham yo'q yeb ketgan payg'ambar alayhisalom dobadlari bo'ldi bular shomga tijoratga chiqqan qaytishida keyin badr g'azoti bo'ladiyu demak ana shu badr g'azoti o'tgandan keyin abu lahab kecha o'tib ya'ni yetti kun o'tib u halok bo'ldi halok adasa deb nomlangan yuqumli bir kasal ya'ni vabo bilan og'ridida shundan demak vafot etdi endi vabodan kasal bo'lganligi uchun xuddi hozirgi paytda mana koronavirusdan vafot qilganlarni qanaqadir narsaga o'rab hech nima bo'lmaydigan matoga mato ham emas qanaqadir salafanga o'xshagan narsaga o'rab qabrini ham ustini betonlab tashlashyaptiki undan yuqmasin deb xuddi shunaqa holat bo'ldida qavmi yaqinlashgani qo'rqdi unaqa vafot etgan u kasallik bilan vafot etgandan keyin uch kun sasib yotdi yana sasib yotishi mumkin edi uyalishdi boshqa qavmlar boshqa qabilalar o'zidan o'lgan kishiga bular qaramadi ko'mmadi degan ordan aybdan qo'rqqanliklari uchun ko'mishga majbur bo'lishdi ko'mganda nima qilishdi hafratan bitta chuqur qazishdi va ilayha bigu, min chuqurni yog'och kaltag olib turib tanasiga mund niqdan mita sudrab itarib borib turib tushirib yuborishdi chuqurga chunki hech kim ko'tarishga jur'at qilmaydi kasallikni yuqtiraman deb o'yladi alloh shunaqangi xo'r holatda uni demak oqibatini ham shunaqangi bu dunyodagi oqibatini shunaqangi xo'r qilib qo'ydi va unga tushgandan keyin chuqurga tushgandan keyin ustiga toshlarni otib ko'mishdi ya'ni toshlar bilan ko'mildi shu toshni bir xususiyati bormi o'sha qabrdan uni nimasini chiqmasligini mana shu toshlarni unga otishlik bilan ustini qabrini ko'mishdi ish bu dunyodagisi qur'on xabar bergandek bo'ldi endi ikkinchi qismini biz hali ko'rganimiz yo'qku birinchi qismi ham o'z tasdig'ini topdi ya'ni tabbat ya, lahabi vatab abu lahabni qo'li qurisin abu lahab, lahab ziyonda halokatda ketsin halokat bo'lsin unga dedi va halokat bo'ldi dedi mana halokatni bu dunyodagi halokatini ko'rildi farzandi u ahvolda o'lib ketdida o'zi sassiq holatda o'lib sasib qabrga itarib tashlab ko'mildi mana bu uning bu dunyodagi xotimasi sayasla naron zatalahab endi esa bu dunyodagisi bo'lsa endi oxiratdagisi yaqin kunlarda u lahab egasi bo'lgan ya'ni lovullab turgan olovga tushadi u sa bilan kelyapti u juda yam yaqin qoldi degani arablarda sa bilan boshlanadigan fe'llar tezda bo'ladi ma'nosini ifodalaydi ya'ni yondirilgan rosa qattiq qizdirilgan do'zaxga tushadi va juda judayam katta lovullab turgan ya'ni uh, nimalarda tasvirlanadi kinolarda yo boshqalarda lovullab turgan haligi tili osmonga o'rlagan olovlar bo'ladiyu ana shunaqangi olovda qizdirilgan demak do'zaxga tushadi naru jahannam bu jahannam o'tidir hammalatal hatab xotini o'tin ko'taruvchi ay va ya'ni xotini ham u bilan birga do'zaxga tushadi

odamlarni orasida o'sha chaqimchilik qilib uni orqasidan nima qiladi adovat olovini yoqadi odamlar o'rtasida ana shuni ta'bir etyapti qur'oni karim va aqadyomon ko'rish adovat olovlarini ularni o'rtasida yoqadi odamlarni o'rtasida nima qilib chaqimchilik qilib qola abu saud mufassirlardan abu saud u tikan va tikanakdan iborat e, to'pni ya'ni biz nima bog' deymizu o'tin bog'iga o'xshagan demak u tikanlarni bog' qilib turib ko'tarib olardida fatansuruha fi nabiy sallallohu alayhi vasallam payg'ambar sallallohu alayhi vassallamni yo'llariga tunda o'sha narsalarni qo'yib chiqardi kunduz odamlar ko'rib qoladi deb qo'rqib tun bo'lganda qorong'ulik bo'lganda o'sha bir bog' nimasini tikanini payg'ambar alayhissalomni yo'llariga o'sha ozor berishlik uchun qo'yib chiqar edi shuning uchun hammaaal xatob deyapti alloh taolo ya'ni u o'tin bog'ini ko'tarib yuruvchi deb sifatlayapti de uni ibn abbos roziyallohu anh, anhu yuqoridagi o'sha so'zlarni ta'kidlab u ayol odamlarni o'rtasida ularni buzishlik uchun o'rtalarini buzishlik uchun demak chaqimchilik bilan yurganligi uchun alloh taolo shunaqa deyapti de, dedilar endi mana bu ibora esa uni do'zaxdagi holini bayon qilyapti uning bo'ynida masaddan bo'lgan arqon bo'ladi deyapti ay hablun min lifin. ya'ni kanobdan to'qilgan arqonni masad deyilyaptida ana shunday de, kanobdan to'qilgan arqon uning bo'ynida bo'ladi fatlan shadidan shunaqangi mustahkam eshilgan shunaqa mustahkam o'rilgan bo'ladi uni uncha muncha narsa uzolmaydi ana shu narsa uning bo'ynida bo'ladi ana shu bo'ynidagi arqon bilan qiyomatda unga azob beriladi mujohid min hadid ya'ni nimadan bo'lgan hadiddan ya'ni temirdan bo'lgan shoda bo'ladi halqa bo'ladi bo'yniga shundoq nima qilib qo'yilgan bo'ladi u masaddan bo'lgan narsa arqon bo'yinda bo'ladidan murodni aytyaptilar mujohid ya'ni o'sha qizdirilgan temirdan bo'lgan shodani alloh taolo mana shu masad bilan ifodalayapti o'zi aslida mana shu narsa deyaptilar shodani bo'yniga taqib qo'yiladi ta. tasavvur qiling bo'yningizga qizdirilgan temirni taqib qo'yilishini ta. ana shunday azob beriladi uni javhardan turli xil qimmatbaho toshlardan iborat juda yam qimmatbaho hayotda nimasi bo'lgan uh, ya'ni shodasi taqadigan shodasi bo'lgan aytganki lot va uzzoga qasamki o'zini xudolariga qasam ichyapti lot va uzzoga qasamki mana shu bo'ynimdagi qimmatbaho toshdan iborat shodani muhammadning adovati yo'lida man ishlataman dedi ya'ni unga qanaqa dushmanlik qila olsam shularni sarf qilib turib o'sha dushmanchilikni qilaman dedi shu tufayli alloh taolo unga do'zaxda o'sha to'qilgan do'zaxda eshilgan arqonni bo'yniga bog'lab turib bo'yniga ilib turib demak azob berishlikni azob o'laroq undan keyin keltiryapti ya'ni u bu dunyoda mana shuni man infoq qilib bo'ynimdagini sarf qilib turib infoq qilib shu yo'lda sarf qilib turib muhammad alayhissalomga man adovat qilaman deyapti alloh taolo o'sha şey adovatingga barobar ana yana bo'yniga u dunyoda ham ya'ni, yani qiyomatda ham do'zaxda ham bo'yning quruq qolmaydi xuddi o'sha şey narsani beramiz deb alloh taolo tahdid vad qildi mana shu joyda demak surai karima o'z nihoyasiga yetdi mana biz ko'ryapmizki abu lahab misolida ollohning dinini tanimasdan ollohning diniga adovat qilib uni demak a, allohning dinini yetkazaman degan insonlarga adovat qilib ularga dushmanchilik tır, qilib turli xil zarar bergan insonlarning holi qanday bo'lishligini alloh taolo mana shu beshta işte, oyatdan iborat kichkginagina surada bizga bayon qilib berdi bu demak yuqorida ta'kidlaganimizdek faqat abu lahabning o'ziga tegishli emas birinchidan ikkinchidan bu faqatgina bizga tasalli uchun hikoya qilib berilayotgan qissa emas bir haligi vaqtimizni chiroyli o'tkazishlik yoki bir ma'lumotga ega bo'lishligimiz uchun aytilayotgan qissa emas balki ibrat qur'oni karim har bir surasi har bir oyati demak ibrat nima ibrat olamiz ollohning diniga qarshilik qilmaslik balki allohning diniga nusrat berishlikka harakat qilish ana shu nusrat beruvchilar safida bo'lishligimiz kerakligi ana shunda hozirgi biz o'qib ko'rgan o'qib bilgan o'rgangan tahdidlar bizga nisbatan bo'lmasligi ma'lum bo'lyapti alloh taolo bizni ana yani shu o'zining diniga nusrat beruvchilar qatoridan qilsin o'zini uh, dinini yomon ko'rib uh, unga adovat qilib uh, musulmonlarga dinini yetkazmoqchi bo'lganlarga qarshilik qiluvchilardan qilmasin qiyomatga qadar zurriyatlarimizdan ham faqatgina alloh taoloning o'zini dinda yuradigan insonlarni chiqarsin assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh